kimler uchun yükseklerge parvoz etgan zo'rman men. Lekin ular bilmaydilar, hali hamon g'o'rman men. Yonimdagi jannatimni ko'rolmagan ko'rman men. Chin manzilim yonimda-yu, uzoqlarni ko'zlabman. Yonginangda yuribman-u, qariganing sezmabman. Oy o'tarkan, yil o'tarkan, ona izor farzand nima bersa, shuni yutarkan. Qariganda hatto non ham oshqozonga botar ekan. Yumshoq nonni choyga qo'shib, qaymoq bilan bermabman. Yonginangda yuribman-u, qariganing sezmabman. Dunyoga keltiribsan, oq yuvib oq tarabsan. Umri uzoq bo'lsin deb yaratgandan so'rabsan. Menchi o'ynab kulibman, zerikmabman, bezmabman. Yonginangda yuribman-u, qariganing sezmabman. Sal yotansam darmon qilib, ko'rpachaga urarding. Hol ahvolim so'rab tinmay, farvonalar bo'larding. Qosh ko'zlarim lat yesagar, uzoqdan ham ko'rarding. Necha yilki oyoqlaring zor qaqsharkan bilmabman. Yonginangda yuribman-u, qariganing sezmabman. Baxtimizga ota-onalarimiz sog' bo'lsin. Chiroyli qarsanglar bo'lsin.